Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Bugun biz sizlar bilan algebra darsida hodisalar mavzusini o'rganamiz. Demak, mavzuni yozib olgan bo'lsangiz, u holda darsimizni boshladik. Dastlab ehtimolliklar nazariyasi va matematik statistika tasodifiy hodisalar orasidagi bog'lanishlarni, qonuniyatlarni o'rganishi va ulardan kelib chiqadigan xulosalarni, demak, amaliyot masalalarini yechishga qo'llashga bag'ishlangan fanligini bilib olishimiz kerak. Ana endi hodisaga to'xtalsak, hodisa biror narsaning tashqi mavjudlik sharti hisoblanadi. Hayotda hodisa deb ro'y beradigan yoki ro'y bermaydigan ixtiyoriy jarayonga aytiladi. Bundan tashqari, insonlar tomonidan amalga oshiriladigan tajribalar yoki sinovlar, kuzatuvlar va o'lchash ishlarining natijalari ham bizda, demak, hodisalar hisoblanadi. Hodisalar, demak, 3 xil bo'ladi. Birinchisi mumkin bo'lmagan hodisalar, ikkinchisi muqarrar hodisalar, ya'ni bular aniq sodir bo'ladigan hodisalar va uchinchisi tasodifiy hodisalar. Ya'ni bu hodisalarimiz tasodifan ro'y berishi mumkin yoki bermasligi ham mumkin. Ana endi shulardan dastlab birinchisi mumkin bo'lmagan hodisa to'xtalib o'tsak. Mumkin bo'lmagan hodisa deb berilgan sharoitlarda ro'y berishi mumkin bo'lmagan hodisalar yoki jarayonlarga aytiladi. Masalan, ko'ldagi suv +30 gradus selsiyda muzlaydi. Bu demak mumkin bo'lmagan hodisa. Chunki suvni muzlash harorati bizga fizika darsida ma'lumki, bu 0 gradus selsiy. Demak, +30 gradus selsiyda suv muzlamaydi. İkinci misol. Tomonlari 1'dan 6'gacha raqamlangan, ya'ni o'yin toshlarida bir dona o'yin toshini oladigan bo'lsak, uni tashlaganimizda 8 raqami tushishi. Misol shartiga e'tibor beradigan bo'lsak, uni tomonlari 1'dan 6'gacha raqamlandi, ya'ni 6 tomoni 1 2 3 4 5 6 ko'rinishda raqamlandi. Unda demak biz ixtiyoriy holda tashlagan variantimizda ham biz demak 8 javobini quyidagi toshimizdan ola olmaymiz. Bu ham demak mumkin bo'lmagan hodisaga misol bo'ladi. İkincisi, muqarrar hodisa. Muqarrar hodisa deb berilgan sharoitda ro'y berishi aniq bo'lgan hodisaga aytiladi. Ya'ni bu hodisamiz aniq ro'y beradi yoki jarayonimiz. Tomonlari 1'dan 6'gacha raqamlangan bir dona o'yin kubiga tashlanganda 6'dan katta bo'lmagan raqam tushishi. Ya'ni quyidagi o'yin kubigini olamiz va uni tashlaganimizda biz demak 1'dan 6'gacha bo'lgan ixtiyoriy son tushganini ko'rishimiz mumkin. Undan katta ham bo'lmaydi, undan kichik son ham tushmaydi. Bu demak aniq hodisa, ya'ni muqarrar hodisa. İkincisi, qishdan keyin bahor keladi. Fasllar ketma-ketligiga nazar soladigan bo'lsak, bu holda bizda qish, bahor, yoz va kuz ko'rinishida fasllar ketma-ketligiga joy olgan. Rasmdan ham ko'rishimiz mumkinki, qish faslidan keyin albatta, demak, bahor fasli kirib keladi. Bu ham, bu hodisamiz ham, demak, muqarrar hodisaga misol bo'ladi. Uchinchisi, tasodifiy hodisa. Tasodifiy hodisa deb berilgan sharoitlarda albatta ro'y berishi ham mumkin, ro'y bermasligi ham mumkin bo'lgan hodisaga aytiladi. Birinchi misol. Bizga quyidagicha sonlar to'plami berildi, ya'ni jamlanmasi. Berilgan sonlar orasida tasodifan tanlangan son 4 ga bo'linadi. Sonlardan ko'rinib turibdiki, demak bunda 1 ham bor, 2, 0, 7, 6 va hokazo tartibdagi sonlar berilgan. Bu sonlardan ixtiyoriy bittasini oladigan bo'lsam, u son yo 4 ga bo'linadi yo bo'linmaydi. Demak u sonim 4 ga qoldirsa bo'linishi ham mumkin, bo'linmasligi. 4 bo'lgan taqdirda bo'linadi, 8 bo'lsa bo'linishi mumkin yoki 0 bo'lganda 0 bo'lu 4 barobar 0 ko'rinishda, demak bo'linishi mumkin. Qolgan hollarda bo'linmaydi. İkinci misol. Tanga tashlanganda gerb tomoni tushadi. Ana endi buni vazifani mustaqil bajarib ham ko'rishimiz mumkin. Tangani biz ixtiyoriy holatda tashlasak, u holda yo bizga gerb tomoni tushadi yoki raqam, ya'ni
som tomoni tushadi. Kamdan-kam holatda bu tangamiz tik holatda ham turib qolishi mumkin. Bu hodisamiz ham demak tasodifiy hodisaga misol bo'ladi. Bundan tashqari demak, berilgan shartlarda bir vaqtda ro'y berishi mumkin bo'lgan ikki hodisa, demak, birgalikda bo'lishi mumkin deyiladi. Bir vaqtning o'zida ro'y bera olmaydigan hodisalar esa birgalikda bo'lmagan hodisalar ham deyilar ekan. Masalan, birgalikda ro'y beradigan hodisalarga yomg'ir yog'di va yer xol bo'ldi. Yomg'ir yog'ishi natijasida yerlar, demak, xol bo'ladi. Bu ikkita hodisamiz birgalikda ro'y beradi. İkinci hodisamiz. Kun, ya'ni quyosh botdi, quyosh chiqdi. Bu hodisamiz demak, birgalikda ro'y bermaydi. Shuning uchun bu birgalikda bo'lmagan hodisaga misol bo'la oladi. Keyingisi, teng imkoniyatli hodisalar. Biz demak, teng imkoniyatli hodisalarni quyidagi misollar yordamida ko'rib chiqamiz. Birinchisi, tanga bir marta tashlanganda gerb tomonining tushishi va raqam tomonining tushishi. To'g'ri tanga deb faraz qiladigan bo'lsak, ya'ni tangamiz tashlanganda tik turib qolmaydi deb faraz qilsak, u holda bizda tangamiz tashlanganda yoki gerb tomoni tushadi yoki raqam tomoni tushadi. Bundan xulosa, bu hodisamiz tasodifiy imkoniyatli hodisa hisoblanadi. Va ikkinchisi, jamoalar, ya'ni futbol jamoalari qurada so'nggi, ya'ni D guruhga ikki jamoadan birining tushishi. Bu jamoalarning ikkalasi ham imkoniyatlari teng. Ya'ni ikkita jamoani misol qilib oladigan bo'lsak, jamoa 1 va jamoa 2. Demak, ko'p to'pchalarni olish natijasida biz birinchi jamoa va ikkinchi jamoaning imkoniyatlarini tengligini ko'rib olishimiz mumkin. Faraz qiling, savatchada ikkita jamoa qoldi, birinchi va ikkinchi jamoa. Ana endi o'sha jamoalardan biz D guruhga tushadigan jamoani imkoniyatiga to'xtaladigan bo'lsak, u holda bularning imkoniyati teng imkoniyatli bo'ladi. Ya'ni birinchisi ham tushishi mumkin, ikkinchi jamoa ham D guruhga tushishi mumkin. Ana endi darslikdagi misollarni, demak, yechishni boshladik. 452 mashq. Maktabdagi o'quvchilardan birinchi shartida ikkitasining ismi bir xil, ikkinchi shartda hamma o'quvchining, demak, bo'ylari bir xil. Bu berilgan hodisalarimizdan qaysilari, demak, qaysi hodisalarga misol bo'la oladi shartlardan? Tasavvur qiling, o'quvchilar ikkitasining ismi bir xil bo'lishi, bu tasodifiy hodisa. Ya'ni sinfda bizda, demak, ikkita bir xil ismga ega o'quvchi bo'lishi mumkin, yoki o'g'il bolalar yoki qiz bolalar, yoki bir xil ismga ega bo'lgan o'quvchilar bo'lmasligi mumkin. Shuning uchun bu hodisamiz, ya'ni birinchi shartdagi hodisamiz tasodifiy hodisaga misol bo'la oladi. Ikkinchisi, hamma o'quvchining, demak, bo'yi bir xil. O'zlaringizdan misol qilib oladigan bo'lsangiz, sinfda, demak, hamma o'quvchining bo'yi bir xil emas. Bundan xulosa, bu ikkinchi shartimiz mumkin bo'lmagan hodisaga misol bo'ladi. 453 mashq. Algebra darsligi tasodifiy ochilib, o'ng betidagi, ya'ni sahifasidagi 3-chi so'z topildi. Bu so'z, demak, ehtimol so'zdan boshlanadi. Ya'ni bu jumlamiz ehtimol so'zdan boshlanadi. Shu, demak, so'zimiz qaysi hodisaga misol bo'ladi? Bizga, demak, kitob berildi. O'ng sahifasidan boshlasak, bu tasodifiy hodisa. Ya'ni algebra darsligida bugungi agar mavzumizga oid sahifasini tasodifan ochadigan bo'lsangiz, u holda bizda ehtimol so'zi sizda, demak, birinchi so'z bo'lishi mumkin. Agar siz boshqa sahifani ochadigan bo'lsangiz, u holda bu so'z bo'lmasligi mumkin. Shuning uchun bu hodisamiz tasodifiy hodisa hisoblanadi. 454-chi mashq. 9-chi sinf. Jurnaldagi, demak, ro'yxatdan tasodifiy bir o'quvchi tanlab olindi. Albatta, bu ro'yxatda o'g'il bolalar ham, qiz bolalar ham bor. Birinchi shart, o'sha tanlab olgan o'quvchim qiz bola. Ikkinchi shart, tanlagan o'quvchining yoshi 16 da. Uchinchi shart, tanlagan o'quvchi 15 oylik.
hamda 4-chi shart bu o'quvchining yoshi 3 dan ortiq. Ana endi 4 ta shartimiz qaysi hodisalarga misol bo'lishini biz javoblarda ko'rib chiqamiz. Birinchisi demak, qiz bola bo'lishi. Bu ham tasodifiy. Demak, tanlaganimiz yo qiz bola bo'lishi mumkin yo o'g'il bola bo'lishi mumkin. İkincisi, tanlagan o'quvchining yoshi 16 da. 9 sınıf o'quvchilari ayrimlari 16 yoshda, ayrimlari hali 16 ga to'lib ulgurmadi. Shunday ekan, bu hodisamiz ham tasodifiy hodisaga misol bo'ladi. Va uchinchisi, tanlagan o'quvchi 15 oylik. 15 oylik o'quvchi demak, bu mumkin bo'lmagan hodisaga misol bo'ladi, ya'ni bu jumlamiz. 4-chisi, bu o'quvchining yoshi 3 dan katta. 9 sınıf o'quvchilarining yoshiga qaraydigan bo'lsak, ular xoh 15 yoshda bo'lsin, xoh 16 yoshda bo'lsin. Bular hammasi, demak, baravariga hisoblaganda ham bu 3 yoshdan ortiq, ya'ni 3 yoshdan katta. Bu hodisamiz muqarrar hodisa hisoblanadi. 457-chi mashq. Saodat va Shuhrat bir marta shashka o'yinni o'ynashdi. Birinchi shartda Saodat yutdi, Shuhrat yutdi. İkinci şartımızda demek, Saodat yutqazdi, Shuhrat yutqazdi. Ana endi şu ikkita shartlarimiz qaysi hodisaga misol bo'lishini qarab chiqamiz. Bu shartlarimizga yaxshilab e'tibor beradigan bo'lsak, bir vaqtning o'zida ikkalasi ham yutishi mumkin emas, yoki ikkalasi ham yutqazishi mumkin emas. Shunday ekan, bu ikkala shartimiz ham demak, mumkin bo'lmagan hodisalarga misol bo'ladi. Mustaqil bajarish uchun topshiriqlar. Darslikning 188-chi sahifasidagi mashq misollarini yechish. Shuning bilan aziz o'quvchilar, bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Kelgusi darslarimizda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.